Assalomu alaykum. Yurtimizda soat 9:00 va doimgidek jonli efirda Zamon informatsion dasturining tongi soni studiyada Oydin Mirusmonova. 26 may kuni Senatning mudofa va xavfsizlik masalalari qo'mitasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 4-apreldagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar holati to'g'risida mas'ul vazirlik va idoralar rahbarlarining axboroti eshitildi. Dastlab shu haqda. Deyarli har kuni respublikamizning ma'lum joylarida yo'l transport hodisasi bilan bog'liq xabarlarga ko'zimiz tushadi. Olib borilayotgan targ'ibot va tashviqot ishlariga qaramasdan, afsuski, natija ijobiy tomonga o'zgaryapti deya olmaymiz. Bu kabi salbiy holatlarga sabab qilib haydovchilarning yetarli malakaga ega emasligi, yuqori tezlik, piyodalarning yo'l harakati qoidalarini bilmasligi, yo'llarning belgilangan talabga javob bermasligi kabi qator omillarni sanash mumkin. Oliy Majlis Senatining Mudofaa va Xavfsizlik masalalari qo'mitasining navbatdagi majlisi ham aynan shu dolzarb masalaga bağışlandı. Hurmatli senatorlar, qarşılıklar yok mu? Onda komite majlisimizni açıq deb e'lon qilaman. Dastlab tegishli davlat organlarining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 190-sonli prezident qarori yuzasidan bajarilgan ishlarning sarhisobi tinglandi. Birgina joriy yilning 4 oy davomida prokuratura organlari tomonidan respublika bo'yicha jami 133 ta tekshirishlar o'tkazilib, mazkur tekshirishlar natijasiga ko'ra 624 ta noqonuniy qarorlarga protest keltirilgan, qonun buzilish holatlari yuzasidan 118 ta holatlarda taqdimnoma kiritilgan, 14 ta intizomiy va 3 ta jinoyat ishi qo'zg'atish haqida qarorlar qabul qilinib, 158 nafar shaxslarning buzilgan huquqlari tiklanishi ta'minlangan. 2022-yilda mamlakatimizda 9902 yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Ularda 9606 nafar fuqaro jarohatlangan va 2356 nafar fuqaro halok bo'lgan. 2023-yilning 4 oy davomida esa 2144 ta yo'l transport hodisasida 499 nafar fuqaro hayotdan ko'z yumgan. Qaror ijrosi doirasida salmoqli ishlar amalga oshirilishi barobarida qator kamchiliklarga yo'l qo'yilgan. Umummilliy dasturda ko'zda tutilgan ayrim vazifalar ijro ham o'z vaqtida ta'minlanmagan. Xususan 26 ta vazifa ijrosi belgilangan muddatda amalga oshirilmagan. Shuningdek, joriy yilning 1-chorak yakuniga qadar muddati kelgan 5 ta topshiriq ijrosi ta'minlanmagan. Qaror ijrosi yuzasidan sudgashlikka yo'l qo'yayotgan Andijon, Farg'ona, Buxoro, Navoiy viloyati mutasaddilarining axboroti ham majlis davomida tinglandi. Eng asosiy bizni kelajagimiz bo'lgan mana shu yoshlar masalasida, maktabgacha ta'lim bo'lgan sohalarda ham yosh farzandlarimizga yo'l harakati qoidalarini o'rgatish, ayniqsa boshlang'ich sinf o'quvchilarini yo'llardan o'zlarini kesib o'tishiga yo'l qo'ymaslik, svetoforlarda vaqtida ishlashi, svetoforlarni ko'p uzoq yonib qolmasdan, masalan, yashil yo'lak degan holatlarni tashkil qilib berish masalasi, yo'l chiziqlari bilan bog'liq prezidentimizning qarorlarini bajarilmagan punktlarini muddati cho'zilib ketganligi to'g'risida viloyatlardagi vakillar ham javob berishdi va shularni hammasini kelajakda bajarilishi qo'mitamiz tomonidan nazoratga olindi. Tanqidiy va tahliliy qizg'in bahs va munozaralarga boy o'tgan majlis so'ngida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan tavsiyalar berildi va qo'mitaning tegishli qarori qabul qilindi. Nigora Elmurodova, Farruh O'tbosarov, Abbos O'tbosarov, Zamon informatsion dasturi uchun. We'll be right back.